Assalomu alaykum. Biz sizlar bilan Manhajul Alamiy kitobining A1 qismini ko'rib chiqishni boshlaymiz. Al-Wahdatul Ula, birinchi bo'lim at-tahiyyatu va ta'aruf, salomlashuv va tanishuv. Al-mufrodat, birliklar, marhaban, salom, xush kelibsiz degan ma'nosi ham bor. Tolibatun, talaba qiz, muallimatun, o'qituvchi ayol, mudirun, mudir, direktor, madrasatun, maktab, jamiatun, universitet, madinatun, shahar, a'malu, ishlayman degani, tabibun, tabib, sodiqun, do'st degani. At-tarakib, iboralar degani. Ahlan va sahlan, xush kelibsiz. Saidun bi liqoik, sizni ko'rganimdan xursandman. Kayfa haluk, ya'ni holingiz qanday? Bi xayrin, yaxshi. Ma'assalama, xayr degani. Ila liqo, ko'rishguncha. Demak, biz asosan matnlar va lug'atlarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Qiroa va fahm birinchisi Saidun bi liqoik, ya'ni ko'rishganimdan, tanishganimdan xursandman deyiladi. Zayd va Mahmud o'rtasida Sabahul xayr, xayrli tong. Sabahun nur, xayrli tongni javobi, ya'ni xayrli tong. Kayfa haluka? Holingiz qanday? Bi xayrin valhamdulillah va anta. Yaxshi, alhamdulillah va sizchi? Bi xayrin valhamdulillah. Yaxshi, alhamdulillah. Ma ismuka? Ya'ni ismingiz nima? Qo'shib o'qisak masmuka bo'ladi. Ismi Zayd va anta. Ismim Zayd, siznikichi. Va anta. Ismi Mahmud. Mening ismim Mahmud. Min ayna anta ya Mahmud? Ey Mahmud, siz qayerdansiz? Ana minal Urdun min madinati Amman. Men Urdun shahridanman. Ammon, ya'ni Ummon shahridan, Urdundan Ummon shahridanman. Va ana minal Imarat min madinati Dubay. Demak, Dubay shahrining Imorat, ya'ni Imoratdan, Dubay shahridan deyapti. Man hada, bu kim? Hada sodiqi Yasir. Bu mening do'stim Yasir. Huwa min Misr. U Misrdan. Ahlan va sahlan Yasir. Xush kelibsiz, ey Yasir. Ahlan bika. Xush ko'rdik. Saidun bi liqoik ya Zayd. Tanishganimdan, ya'ni uchrashganimdan xursandman, ey Zayd. Va ana aydon ma'as salama. Men ham xayr. Ila liqo, ko'rishguncha degani. Demak, mashqlar shu bo'yicha bajariladi. Bu yerda to'g'ri javob belgilanishi kerak. ABS qilib. Bu yerda bu harf jarlar qo'yib chiqilishi kerak. Doil harfal munasib fil farogh. Bu yerda so'zlar bir-biri bilan bog'lanishi kerak. Masalan, sabahul xayr, alhamdulillah kabi. Xo'p, istima' bor. Buni istima' bajariladi. Mashqlari ko'riladi. Ikkinchi qiroamiz sabahul xayr, xayrli tong degani. Bu yerda ayollar o'rtasida bo'ladi. Aisha bilan Nur. Assalomu alaykum va alaykumussalom. Kayfa haluki? Holingiz qanday? Nur bi xayrin valhamdulillah va anta. Yaxshiman, alhamdulillah, sizchi? Ana bi xayrin, masmuki. Men yaxshiman, ismingiz nima? Ismi Nur va anti. Mening ismim Nur, siznikichi? Ismi Aisha. Min ayna anti ya Nur? Mening ismim Oysha, siz qayerdansiz ey Nur? Ana min Suriya min madinati min Dimashq va anti. Men Suriyadanman, Dimashqdan, sizchi? Ana min Misra, min al-Qohira. Men Misrdanman, Qohiradan. Ma amaluki? Sizni ishingiz nima? A'malu muallimatan fi madrasatin va anta. Va anti. Ya'ni men muallima bo'lib ishlayman. Muallima sifatida degani. Maktabda va sizchi? Ana tolibatun fil jami'a fi sanati thalitha. Men universitetda talabaman, 3-kursda. Ana sa'idun bi liqoik. Men sizni uchratganimdan xursandman va ana aydon. Va men ham. Shunday qilib, qolgan mashqlari bu yerda bajariladi. Ya'ni bo'sh joylar to'ldirilib, mashqlar shu kabi ketadi. Biz lug'at va matnlarini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Shukron, jazilan lakum.